Vodiyda shunchaki maza qilib yurayotganimiz yo'q, ozgina ko'ngilsiz hodisalar ham bo'lyapti. Боковой imiz sinuvdi, har tugur oyna yasab, mana yopishtirib qo'ydik. Bu qochish kerak. Mana bamperim bor-ku, qarang, ikki marta qiruvdim shu joyini, uchinchi marta ham qirib oldim. Колодка m ketib qoldi, chiyillab yotibdi. O, oson emas safar qilish. Yana qayerga boraylik, jigar? Обязательно yozib qoldiring. И o'sha yerga borishimizni xohlasangiz, hozir layk bosib qo'ying. Lekin sizga mazza. Колодка ngiz mabodo ketib qolsa, Masuro bor. Любой mashinangizga tushadiganini topsangiz bo'ladi. Masuroni колодка lari chiyillayapti deyishyaptimi? Да, yaqinda bitta partiya shunaqa колодка kirib qoldi. Lekin ular hammasi возврат qilib, чётко ngizga almashtirib berildi. Endi bilasizlar, shunaqa holatlar ham bo'lib turadi. Endi bu yog'iga yana garantiyasi bilan Mansuroni metallika колодка larini bosib olsangiz bo'ladi. Uni bilasizlar, necha yildan beri O'zbekiston bozorida bor. Уже ustalarni ham, ishlatayotganlarni ham ishonchiga kirib bo'lgan. Yengillikni yana zo'ri bor. Endi Mansuro keramika колодка ligini ham olib kirishdi. Buni qarang, remont bo'lyapti-ku. Ichida perchatkalarigacha hamma narsasi bor ekan. Bu keramika колодка, bilasiz, premium колодка hisoblanadi. Nomaganda qimmatroq, lekin aniq umuman chillamaydi, uzoq vaqt xizmat ko'rsatadi. Ko'ryapsiz, mana bitta ikkitali arig'i borligini hisobiga колодка qizib ham ketmaydi. Jigar, mabodo колодка qo'ydirmoqchi bo'lsangiz mashinangizga, обязательно Mansuroniki. Hozir BYD, Jetour, Cherylarniki ham bor. И GMni hamma mashinaga tushadigan колодка larni bosib yuborsangiz bo'ladi. O'zi Mansuroni biladiganlar bo'lsa bilishadi. Eskidan корейский запчасть larni оптом chisi hisoblanishadi. Bozorda 25 yildan beri корейский запчасть larni birinchi qo'l hisoblanishadi. Endi Mansuro brend qilib turib, mana shunaqa колодка mahsulotlar va yana boshqa mahsulotlarni ham olib kirishyapti. Bilasiz-ku, juda katta lekin объем ligingiz. Mabodo do'koningiz bo'lsa, Mansuro bilan aloqaga chiqib, запчасть lar bo'yicha ishlasangiz bo'ladi. Yoki mashinangiz bo'lsa, do'konlarga kirsangiz, "Menga Mansuroni колодка larini bering" deb обязательно shundan oling. Chunki garantiyali, ishoning, almashtirib ham berishadi.